Monaco hashamati endi Parfum Luxury'da. Xerjoff brendidan Forty Notes Edition Exclusive Limited Monaco. Ko'ramiz. Haqiqiy hashamat bitta dona flakonda desam, ishonasizlarmi? Bunda ham hayratlanarlisi roza. Aynan Balenciagadagi yo'nalish emas, lekin roza, okean hidlari и o'rtoqlar, ozgincha tuz bilan shundoq sepib borilgandek и kedrlar bilan to'ldirib olgan. Xerjoff Forty Notes Edition Exclusive pour Monaco, ya'ni Monaco uchun eksklyuziv chiqarilgan. Bekordan bekorga Monaco tanlanmagan, aromat haqiqatda hashamatli ishlangan. Oldingi aromatlarga umuman o'xshamaydi. Noyob kompozitsiyada chiroyli qilib aromatni to'ldirib olishgan. Nima demoqchiman? Bemalol do'konimizga kelib, ushbu aromatni olib ketishinglar mumkin. Barchalarni Parfum Luxury'da kutib qolamiz. Ha, yana bir narsa, shunaqa eksklyuziv aromatlar har doim Parfum Luxury do'konida bo'ladi. Barchalarni kutamiz.